Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda hududimizda hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan haftanoma axborot dasturi studiyada Laylo Jumanazarova. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori Erkaboy Tajiyev tashabbusi bilan To'rtko'l tumanida amaliy ishlar olib borilmoqda. Kuni kecha davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev boshchiligida o'tkazilgan yig'ilishda qish mavsumida aholini energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash bo'yicha berilgan topshiriqlaridan keyin Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori Erkaboy Tajiyevning tashabbusi bilan aholining ehtiyojmand qatlamini qish mavsumidan betalofat chiqishlari uchun ularga zarur ko'maklarni berish maqsadida tumanda amaliy ishlar boshlab yuborildi. Xususan, To'rtko'l tumani 2-sektor hududidagi O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inida sektor rahbarlari va hududdagi mas'ullar ishtirokida ehtiyojmand 3 oilalar holidan xabar olindi. Ularga mahalla xayriya jamoat fondi qoshidagi saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan oziq-ovqat mahsulotlari, homiylar tomonidan esa ko'mir yetkazildi. Mana To'rtko'l tumanimizda O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inida mana 3,5 mingdan ziyod xonadon istiqomat qiladi, xonadon bor. 5286 ta aile yaşaydı. Şulardan hazır günde 22 ta naçar ailelerini katlavu dağımında serelep aldık. Yani şulara yine kış mevsiminden bir talafat çıkışı için kömür tarqatıp durdunuz, azık avukat mahsulatlarını tarqatıp durdunuz, aileleri polietilen plönke yapıştırıp verip durdunuz. Şu işlerimiz bana devam etedi. Tuman boyuncalı, mahalle boyuncalı azık avukat mahsulatlarının sektör rehberimiz hamiliginde berilip durdu, kömür, hamma berilip durdu. Bu işler berdavam bekillenmedi ben. Yine sektör tamamından tumanımız, rehberleri tamamından, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi reisi tamamından yine avulumuzda 22 ta xonadonni şifrlab beradigan bo'lishdi, ro'yxatini olishdi. Xudo xolosa bu ishlar davom etaveradi. Mana hozir yana necha tonna ko'mir olish berish rejalashtirilgan? Hozirgi vaqtda 3,5 tonna ko'mir tarqatdik. Bundan keyin ham yana 4 tonna ko'mir tarqatish rejamizda bor, tarqatib ketamiz. Xonadonda issiqlikni saqlash uchun amaliy ko'maklar berildi. Shuningdek, tumanda ehtiyojmand oilalarning anomal ob-havo natijasidagi qahraton qish mavsumi davridan talofatlarsiz chiqib ketish choralarini ko'rish ishlari davom etmoqda. Jumladan, tuman markazidan olis hududlar hisoblangan Ko'kcha, Paxtaobod hamda Otayurt ovul fuqarolar yig'inlarida istiqomat qiluvchi oila a'zolariga zarur jihozlar topshirildi. Ko'kcha ovul fuqarolar yig'inida 10 nafarga yaqin, Paxtaobod ovul fuqarolar yig'inida 12 nafar va Otayurt ovul fuqarolar yig'inida 4 nafar ehtiyojmand oila a'zolari farzandlarga issiq kiyim-kechak, isitish pechkalari topshirildi. Bizlar chet qishloqda yashaymiz, 2 balam bor. Shu qish oyi hozir sovuq nesinda uyimning isitish nesi yo'q edi. Na balalarga issiq kiyim olib kelib berdik. Gaz plita isitgich pechlarini olib kelib berdi. Prezidentimizga rahmat. Mana Qoraqalpog'iston shunday sovg'alarni olishni, shunday yordam ko'rsatishni o'zingiz kutganmidingiz? Yo'q, kutmagan edim bunday. Rahmat. Shahar markazida uzoqda yashayman. Bunday meni kutmagan edim, to'g'risi. Sektor boshliqlariga, shu avul oqsoqolni katta rahmat aytaman. Davlat rahbari tomonidan tuman aholisiga qaratilayotgan e'tibor, sektor rahbarlarining amaliy ko'maklaridan ular o'zlarining minnatdorchiligini bildirdilar. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tadbir bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 31 yilligi hamda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan To'rtko'l tumanida Vatan muqaddas shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirni tuman hokimi Rustam Shamuratov kirish so'zi va bayram tabrigi bilan ochib berdi. Shundan keyin tuman sektor rahbarlari tomonidan mudofa ishlari bo'limi shaxsiy tarkibi, mudofa vazirligi faxriylari vatanparvarlik oyligi doirasida o'tkazilgan sport musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan o'qituvchi va o'quvchilar, Afg'on urushi qatnashchilari hamda Vatan sarhatlarda yigitlik burchini o'tayotgan askarlarning onalariga esdalik sovg'alari topshirildi. To'rtko'l tumanimizda katta tadbir o'tkazilmoqda. Bu tadbirda bir oy davomida, ya'ni vatanparvarlik oyligi davomida o'tkazilgan harbiy sport musobaqalari, shuningdek har xil tadbirlar hamda uchrashuvlarning sarhisobi bo'lib o'tmoqda. Bugungi ayyom bilan O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari safida xizmat qilib kelayotgan harbiy xizmatchilarimizni,
shuningdek ularning oila a'zolarini, qolaversa qurolli kuchlar safidan zaxiraga bo'shatilgan faxriylarimizni bugungi ayyom bilan chin dildan muborakbod etib qolaman. Shuningdek 4 nafar faxriy chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilari yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalaganligi uchun medali bilan taqdirlandilar. Bayram tadbiri vatanparvarlik ruhidagi kuy-qo'shiqlar bilan davom qildi. Nukusda 98 xonadonli yangi uylar vatan himoyachilariga foydalanishga topshirildi. Galdagi lavhamiz shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganligining 31 yilligi hamda umumxalq bayramiga aylangan Vatan himoyachilari kuni ayyomi arafasida Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahrida Mudofa, Ichki ishlar, Favqulodda vaziyatlar vazirliklari, Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari hamda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari uchun muddatli imtiyozli ipoteka kredit asosida qurilgan va 98 xonadondan iborat bo'lgan 3 7 qavatli turar joy binolari foydalanishga topshirildi. Yangi xonadon kalitlarini baxtli oilalarga topshirish marosimida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Amanboy O'rinboyev Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, hududiy kuch tuzilmalari hamda Nukus harbiy prokuraturasi rahbariyati, harbiy xizmatchilar oilalari hamda jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Jo'qorg'i Kengesi raisi o'z nutqida mamlakatimizda o'z hayotini vatanni himoya qilishdek eng ulug' va olijanob ishga bag'ishlagan harbiy xizmatchilarni ijtimoiy himoya qilish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilanganini ta'kidlab, oxirgi yillarda harbiy sohaga bo'layotgan e'tibor tufayli harbiy qism va muassasalar, dala o'quv maydonlari infratuzilmasini takomillashtirish, yurt himoyasidagi mas'uliyatli kasb egalari va ularning oila a'zolariga qulay shart-sharoitlar yaratish, ularni uy-joy bilan ta'minlash, harbiy pensionerlarning ijtimoiy muhofazasi kabi masalalar dolzarb bo'lib kelayotganini e'tirof etdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi harbiy ma'muriy sektori bilan hamkorlik olib borilayotgan keng ko'lamdagi ishlar bugun milliy armiyamizni tom ma'noda yangilash, eng zamonaviy shart-sharoitlarni yaratish, harbiy kasb nufusini oshirishga xizmat qilayotganini ta'kidladi. Ta'kidlash joizki, Nukus shahrida bunyod etilgan 28 xonadondan iborat 2 va 42 xonadondan iborat 1 7 qavatli, 2 va 3 xonadan iborat bo'lgan shinam barcha qulayliklarga ega bo'lgan yangi uylar yurtning asl o'g'lonlariga vatan himoyachilari kuni bayramiga o'zga tuhfa bo'ldi. Askeriy xizmatda xizmat qilayotganimga 9 yil bo'ldi. 9 yil davomida har joyda, har viloyatlarda istab keldim. 9 yil davomida o'zimning uyim yo'q edi, ijarada turatgan edim. Meni shunday uylarni berdi. Biz uchun haqiqiy sovg'a bo'ldi deb hisoblayman. Buning uchun yurtboshimizga mingdan ming rahmat. Kelajakdagi yosh o'spirinlarga aytar tilagim, askeriy xizmatlarda qolib, shunday uylarda avlularni tiliklisman. Shunday e'tiborlarni o'z xizmatimdan axlayman. Tadbir davomida yangi xonadon egalariga kalitlar tantanali tarzda topshirildi. Yangi xonadonlarga ega bo'lgan harbiy xizmatchilarga mehmonlar oilaviy baxt va xotirjamlik tilashdi. Ob-havo tufayli aholining issiqlikka bo'lgan talabi tobora oshadi. Beruniy tumanida aholining barcha sohalarda murojaatlarini qabul qilish bo'yicha tashkil etilgan shtab faoliyatida tumandagi barcha korxona va tashkilot xodimlari faoliyat olib bormoqda. Natijada fuqarolarning murojaatlari joyiga chiqqan holda o'rganiladi. Shayx Abbos Vali bobo jami masjidi hududida tashkil etilgan saxovat uyida esa 40 ta mahallada aniqlangan 127 ta xonadon, ya'ni ijtimoiy yordamga muhtoj oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim-kechaklar tarqatiladi. Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev, majburiy ijro byurosi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Islom Arziyev, sektor rahbarlari va mahalla raislari boshchiligida sovuq ob-havo sharoitida ijtimoiy yordamga muhtoj oilalarga mehr harakati doirasida kerakli yordamlar berildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi Omonboy Tilobayevning dekabr oyida mehr harakati aksiyasini boshlab berdilar. Mana shu munosabat bilan Beruniy tumanimizda ham, mana men raislik qilayotgan Mustaqillik mahallasida ham mana shu mehr harakati davom qilib kelmoqda. Mana shu anomal sovuq holatida ham har bir oiladan xabar olib, ularning yetishmayotgan oziq-ovqatima, ko'mirma, hammasini o'z vaqtida yetkazib berib turibmiz. 1 sektor hududi Abay ovul fuqarolar yig'inida 3 oila ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lib, aynan o'rganishlar davomida uy ta'miriga muhtoj deb topildi. Mazkur oilalarga qish faslidan betalofat chiqishlar uchun oziq-ovqat va ko'mir mahsulotlari berildi. Bundan tashqari, sektor hududidagi Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inidagi ayol-qizlar bandligi bo'yicha amalga oshirilgan ishlar bilan ham tanishildi. Subsidiya asosida berilgan 6 ta tikuv mashinalarida
alohida uy sharoitida o'zini-o'zi band qilgan xotin-qizlar turli bichimdagi ayollar liboslarini tikib daromad topmoqda. Bu esa qish faslida uy sharoitida ham tadbirkorlik qilish imkoniyati borligi maxsus. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi ichki ishlar bo'limida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limida ochiq eshiklar kuni tashkil qilindi. Ochiq eshiklar kuniga To'rtko'l tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 13-sonli umumta'lim maktab o'quvchilari tashrif buyurib, vatanparvarlik burchagi, tuman ichki ishlar bo'limining tarixiy muzeyi, ichki ishlar bo'limining kundalik ish faoliyati hamda maxsus vositalari bilan tanishdilar. Tuman aholisining tinchlik va osoyishtaligini saqlash maqsadida To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosarlari Jalol Mambetov hamda Rinat Askarovlar boshchiligida tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati va To'rtko'l tuman milliy gvardiya bo'limi xodimlari hamkorligida To'rtko'l tumani hududida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Tungi reyd davomida voyaga yetmagan yosh o'smirlarning bemaqsad ko'chaga chiqmasliklari hamda ota-ona yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslarsiz tungi vaqtlarda yurmasliklari haqida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Respublikamiz miqyosida huquqbuzarliklar va jinoyatchilikka kurashish ishlari davomida To'rtko'l tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan ham tuman hududida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar osoyishtaligini ta'minlashda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, tuman ichki ishlar bo'limi boshliqlari tomonidan tungi smenalar tashkil qilinib, ishlar tashkillashtirilmoqda. Shu qatori tumanning chekka hududlari, ovul, qishloq va shahar markazlarida ham aholimizning tinchligini, xavfsizligini ta'minlashda izchil ishlar davom etmoqda. To'rtko'l tuman qo'riqlash patrul xizmat xodimlari o'zimizga belgilangan yo'nalish bo'yicha patrullik xizmatini amalga oshirish va belgilangan yo'nalishda jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida xizmatga chiqdik. Bizning asosiy maqsadimiz belgilangan yo'nalishda huquqbuzarliklarni oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashish. Ushbu fursatdan foydalanib hamma hamkasblarimizni 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Markaz 6-chiga. Markaz rahbari. 6-chiga qanday topshiriq bor? Yo'l bo'yicha harakatlaring. Qabul uchun. Xavfsiz hudud tadbiri davomida esa tumanda faoliyat yuritayotgan maktab qorovullarining tungi xizmat o'tash jarayonlari tekshirilib, xizmat o'tashda hushyorlikni oshirish, o'g'rilik va boshqa jinoyatlarning oldini olish choralarini ko'rish, issiqlik tizimlarining uzluksiz ishlashini nazorat qilish to'g'risida ko'rsatmalar berildi. Nukus garnizonidagi harbiy qismga yoshlar sayohat qildi. Nukus garnizonidagi eng olis hududda joylashgan harbiy qismlarning birida vatanparvarlik oyligi yuqori kayfiyatda tashkil etilib kelinmoqda. Harbiy qismga bu safar Nukus tumanidagi 9-, 12- va 20-sonli umumta'lim maktablarda tahsil olayotgan, ayni damda qishki ta'tilda maroqli dam olayotgan bir guruh o'quvchi yoshlar sayohatga kelishdi. Qiziqarli va taassurotlarga boy o'tgan sayohat doirasida o'quvchi yoshlar va askarlar hamda harbiy xizmatchilarning oilalari tarkibidan iborat jamoalar o'rtasida sport sog'lik garovi shirosida estafeta o'yinlari va voleybol sport musobaqasi tashkil etildi. Qizg'in va murosasiz kechgan bellashuvlarda yoshlardagi chaqqonlik va epchillik ustun kelib, faxrli natijalarni qo'lga kiritishdi. G'olib va sovrindorlar harbiy qism qo'mondonligi hamda Nukus harbiy prokuraturasi xodimlari tomonidan rag'batlantirildi. Ta'kidlash joizki, so'nggi yillarda qurolli kuchlar tizimida olib borilayotgan keng islohotlar natijasida bugun harbiy qism va muassasalar zamonaviy infratuzilma asosida barpo etilib, barcha imkoniyatlarga ega qudratli maskanga aylandi. Zamonaviy armiyada xizmat qilish istagini bildirayotgan yoshlar soni kundan kunga ortib borayotgani esa milliy va professional armiyamiz nufuzini ortishiga xizmat qilmoqda. 2022 yildagi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tizimida qonuniylikni ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida prezident farmonida harbiy prokuratura organlariga yuklatilgan vazifalar qatorida yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda hamda haqiqiy harbiy xizmatdan bo'shatilgan fuqarolarni ishga joylashtirishda harbiy boshqaruv organlari bilan yaqindan hamkorlik qilish kabi vazifalar qo'yilgan. Shu bois harbiy prokuratura organlari mana shu kabi vatanparvarlik tadbirlarida
iştirak etib, eng olis hududlarda o'sib kelayotgan yosh avlod tarbiyasida faol ishtirok etib kelmoqda. Harbiy qismning ma'naviy va ma'rifiy markazida qonun himoyachilari ishtirokida bo'lib o'tgan jamiyatda qonunga hurmat ruhini qaror toptirish, demokratik huquqiy davlat qurishning garovidir nomli davra suhbati ham ezgu g'oyalarni o'z ichiga qamrab oldi. Ta'kidlab o'tish joizki, Nukus tumanidagi harbiy qism o'tgan yili to'liq kapital ta'mirlash ishlaridan so'ng yangi ko'rinishda yoshlarga o'z eshiklarini ochdi. Harbiy qismda bunyod etilgan ma'naviyat va ma'rifat markazi, fitness klub, kutubxona nafaqat harbiy xizmatchilarni, balki ularning oila a'zolarini ham xushnud etgandi. Qurolli kuchlarimiz tashkil topganining 31 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni bayrami arafasida harbiy qismdagi kapital ta'mirdan chiqarilgan jangovar texnikalarni saqlash parkining foydalanishga topshirilishi esa harbiy qism jamoasi uchun o'zgacha bayram sovg'asiga aylandi. Maktab o'quvchilari harbiylar hayoti bilan tanishar ekan, taassurotlari bilan o'rtoqlashib, harbiylardan o'zlarining qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Maroqli kechgan sayohat va yorqin taassurotlar fotolavhalarga muhrlanib qoldi. Shu kuni harbiy qismda harbiy xizmatchilarning oilalari uchun Sog'liqni saqlash vazirligi hamda Sog'lom avlod uchun hukumatga qarashli bo'lmagan xalqaro xayriya fondi Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy filiali tibbiy ijtimoiy patronaj xodimlari hamda Nukus harbiy gospital mutaxassislari tomonidan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etilib, malakali mutaxassislarning maslahat va tavsiyalari olindi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida ochiq sud majlisi o'tkazildi. 2022 yil 17 yanvar kuni jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudining raisi Salavat Atabayev raisligida, To'rtko'l tuman prokurori yordamchisi Maqsud Masharipov ishtirokida jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudi binosida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Unda hozirgi kunda To'rtko'l tuman ichki ishlar organi probatsiya guruhi hisobida turib, axloq tuzatish ishlari jazosini o'tayotgan X. Atajanov, K. Abdulniyazov, M. Karimbayev, K. Babayev hamda ozodlikni cheklash jazosini o'tayotgan O. Shukur va siz Sadullayevlardan muddatidan ilgari jazodan ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma ko'rib chiqildi. Xorazm viloyati Urganch shahridagi 1-son kasb hunar maktabida mahorat darslari o'tkazildi. Bugungi kunda maktablarda o'quvchilarga berilayotgan ta'lim-tarbiya, pedagoglarga bo'lgan hurmat va e'tibor tobora yuksalib bormoqda. Ustoz-murabbiylarning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash, iste'dodli o'quvchilarni kashf etish, ularni o'zlari qiziqqan hamda orzu qilgan kasbga yo'naltirish ta'lim sohasining muhim vazifasiga aylanib ulgurdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2023 yil inson manfaatlari va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi. Shu munosabat bilan Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan 1-son kasb hunar maktabida maxsus fan o'qituvchilari va ishlab chiqarish ta'lim ustozlari tomonidan kelajak avlod egalariga mahorat darslari tashkil qilindi. Shuningdek, dars mashg'ulotlarini maxsus fan o'qituvchisi Sardor Rahimbayev duradgorlik va pul yotqizish yo'nalishidan pol balandligini inobatga olgan holda tanlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda men 6 ga 4 lik xonamizni pol qilmoqchi vaqtimda 12 ga 8 lik pol balkasından tanlab olib, keyin lagani shunga mos, ya'ni 8 ga 6 metrlik qilib loyihalab chiqdim. Loyihalangan vaqtimizda 2 ta lag arasini 60 santimetrdan bo'ldim, sabab men pol yuzasini qalinlikdagi taxtamizni 3 santimetrlikdan qilib oldim. Ishlab chiqarish ta'lim ustasi Ilhom Qurbonboyev tomonidan elektrik yo'nalishlardan olib borildi. Demak, spiralli qurilmalar qizish natijasida tashqarisi asosan plastik bo'lgandan keyin yonib ketish ehtimoli katta bo'ladi. Plastik bo'lgandan keyin oddiy pechkalarimiz bor, havo puflab turadi. Mabodo shu yerda motor ma'lum bir sababga ya'ni chang hisobiga to'xtab qolsa, to'xtab qolgandan keyin bor yo'g'i bir 2 minut ichida shu yonib ketadi. Agar shu perdaxna aytilimiz bo'lsa, bu yonishdan saqlaydi. Spiralimiz qizdi, spiralimizni yonona joylashtiriladi. Gradusi, demak, 120-130 gradusga borgandek termoperdaxlanchi uziladi. Demak, uje ishlashdan to'xtaydi. O'tkazilayotgan tadbir, tanlov hamda mahorat darslari maktablardagi iste'dodli o'quvchilar ko'pligini ko'rsatmoqda. Darhaqiqat, ular o'z vaqtida kashf etilsa, to'g'ri yo'naltirilsa, rag'batlantirilsa, mahorati oshirilsa, chuqur bilimga ega bo'lsa, kelajakda o'z yo'lini topishda adashmaydi, qiyinchilik va muammolarga duch kelmaydi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida mehr harakati olib borilmoqda.
O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab mehr harakati loyihasi davom etib kelmoqda. Ushbu loyiha asosida kam ta'minlangan moddiy yordamga muhtoj oilalarga yordam berib qisman bo'lsa-da og'irini yengil qilishmoqda. Kuni kecha To'rtko'l tumanida bir guruh mas'ullar hamjihatlikda mehr harakati karvonini yo'lga qo'yishdi. Unda asosan To'rtko'l tumanidagi 510 nafar ehtiyojmand, nochor ahvoldagi oilalarga mahalla xayriya jamoat fondi qoshidagi saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisob 163 ta oilaga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Ko'rsatilayotgan xayriya davomida 129 ta oilaga qish faslidan eson-omon chiqib olishlari uchun suyultirilgan gaz balonlari va 209 ta oilaga ko'mir berildi. Yaxshilik negizi ostida o'tkazilgan mehr harakati tamoyili asosida tuman markazidan 80 km olisda joylashgan Yonboshqala ovul fuqarolar yig'inida ham tuman hokimi Rustam Shomuratov ishtirokida xayriya ishlari amalga oshirildi. Aholi bilan uchrashib bugungi sinovli vaziyat to'g'risida qisqacha so'z yuritilib, hududdagi nochor, og'ir sharoitdagi oilalarga ularning talab va ehtiyojidan kelib chiqib, saxovat va ko'mak jamg'armasi hamda homiylar hisobidan oziq-ovqat mahsulotlari, issiq kiyim-bosh bilan birgalikda suyultirilgan gaz va ko'mirlar tarqatildi. Aholining og'ir kunida ko'mak berish, qishning sovuq kunlarida dalda bo'lib yordam ko'rsatishdek xayrli ishlar barchaga manzur bo'ldi. Mas'ullar tomonidan ulashilgan yangi va issiq kiyim-boshlardan mamnun bo'lgan ota-onalar barchaga o'z minnatdorchiligini bildirishdi. Prezidentimizga avvalambor rahmat aytaman. Vallohi sizlarga rahmat, azamat, hammanga rahmat. Biz yana o'ylab inib, qishda yaxshi chiqsin deb pechki, ko'mir, oziq-ovqatlarni berdik qilar rahmat hammanga doim. Topqonlaringiz barakatini bergin. Birdamlik va oliy janoblik xislatlari aynan mana shunday vaziyatlarda o'z isbotini topadi. Ko'rsatilgan yordamdan katta-yu kichik birdek xursand bo'lishib, ko'zidagi quvonch bilan mamnunligini bildirishdi. Xorazm viloyati Shovot tumanidagi Qiyot qishlog'ida joylashgan xalq ta'limi bo'limiga qarashli 40-son umumiy o'rta ta'lim maktabining 1-A sinf o'quvchilari ishtirokida sodxonlik bayrami o'tkazildi. Kechani maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Qizlargul Yoqubova ochib berdi. Baxtli bolalik, beg'uborlik bu maktabga ilk qadam qo'yganlaringiz men haqiqatdan ham bugun boshlang'ich sinf o'qituvchilarini boshim ikkinchi ta'zimdaman. Bolalarning kelgusida vatanga nafi tegadigan farzand bo'lib tarbiyalanishida maktab zimmasida katta mas'uliyat turganini ta'kidlab o'tdi. O'quvchilar bu kunni intizorlik bilan kutishdi, she'rlar yod olishdi, raqslarga tushdi. Bayram tadbiri bir-biridan takrorlanmaydigan ajoyib chiqishlarga boy bo'ldi. Kirman sanan olursiz, tomaristib yozursiz, Toshkent ona shahrimda harfiga yozursiz. Umman uchrab ko'rsizda sizga tanish bo'laman. O'zim umman umida so'zlarni yozaman. Har bir o'quvchi o'zining she'rlarini ifodali qilib yig'ilganlarga aytib berishdi. Yil davomida namunali o'qigan o'quvchilar Qorbobo tomonidan sovg'alarga ega bo'lishdi. Shundan so'ng tadbirga kelgan ota-onalar farzandining ilk chiqargan savodlaridan xursand bo'lib, bayramdan olgan taassurotlarni, fikr-mulohazalarini tadbir yuqori saviyada tashkil qilinganligi uchun ustozi Karomat Tojiboyevaga o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. Xuddi shu kuni maktabning 1-B sinfida ham ko'tarinki kayfiyatda sodxonlik bayrami bo'lib o'tdi. Tadbir bir-birini takrorlamaydigan ajoyib chiqishlarga boy bo'ldi. Maktabda o'tkazilgan sodxonlik bayramida olingan bilimlar sarhisobi kelgusidagi bilimlarning egallanishiga asos bo'ldi. Kechada o'quvchilar tomonidan vatanni madh etuvchi she'rlar aytildi. Qonga kirgan bilan o'zbek tilim o'z tilim. Ardoqlayman yurt bilan o'zbek tilim o'z tilim. Biro-biro so'zlayman kelajakni ko'zlayman. İstiqbolim iqbolim o'zbek tilim o'z tilim. Yig'ilganlarning e'tiboriga kuy va raqslar havola qilindi. Raqamlar bir kuni jam bo'ldi. Birdan baxtı 9'ga qadar. Eng birinchi bo'lib bir keldi. Eng so'ngidan 9 darajadan. Nolli taklif qilmadilar ham. Nur raqam bilmadilar ham. Maqtandilar rosa o'zaro.
Bolalarning ilk chiqargan soatlaridan ota-onalar mamnun bo'lib, ustozi Latofat Ahmedovaga minnatdorchilik bildirishdi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish lozimki, hozirgi kunda maktabda 553 nafar o'quvchilar tahsil olib kelishmoqda. 2022-2023 o'quv yilida 62 nafar o'quvchilar 1-sinfga qabul qilingan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida mehr harakati davom qilmoqda. Keldagi lavhamiz shu haqda. Xalq deputatlari Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani kengashi deputatlari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab keng tarqalgan mehr harakati doirasida tumandagi ijtimoiy himoyaga muhtoj va ehtiyojmand oilalar uchun xayr-saxovat aksiyasi tashkil etildi. Kiyim-kechaklar va turli uy jihozlari deputatlar tomonidan saxovat uyiga topshirildi. Ayni kunlarda tumanda aniqlangan 127 ta ehtiyojmand oilalarning qish mavsumidan betalofat chiqib olishlari hamda boshqa ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi uchun mazkur aksiyaning ahamiyati o'zgacha hisoblandi. To'rtko'l tumanida faoliyat olib borayotgan Sulton Servis mega mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli 14-16 ekonom taksi rahbariyati tashabbusi bilan tumanda istiqomat qilayotgan fuqarolarning og'irini yengil qilish, sovuq kunlarda ularni o'z manzillariga bepul yetkazish maqsadida xayriya tadbiri amalga oshirildi. Bizning yurtimizda animal sovuq kelishi sababi bilan xayriya tashkil qildik. Şu yurtumuzda ne buluş için, halkımıza asallık buluş, uzaklığını yengeleş için. Ne yakışı bize kalırsa şimdi yakışıklarımız halka deyip dursa bize kursant bulamaz. Sardorbek Sultonov rahbarligidagi 14-16 ekonom taksi tomonidan 20 ta yengil avtomobil ertalabki soat 9:30 dan boshlab kun davomida ko'plab yurtdoshlarimizning uzog'ini yaqin qilishda o'z ko'maklarini berdilar. Darhaqiqat, yaxshilik, xayr-saxovat, mehr-oqibat kabi ulug' fazilatlar doimo insonga ziynat bo'lib kelgan. Bunday oliy janob xislatlarni o'zida mujassam eta olgan insongina el-yurtning og'irini yengil qila oladigan fazilatli shaxs hisoblanadi. Binobarin inson ezgulik yo'lida sa'y-harakat qilsa, umriga, rizqiga baraka kiradi. Hayoti osuda, qalbi xotirjam bo'ladi. To'rtko'l tumanidagi madaniyat saroyida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi bo'lib o'tdi. Mamlakatimizda aholi bandligini ta'minlash, xususan ishsiz fuqarolar, xorijiy davlatlarda mehnat faoliyatini amalga oshirib qaytib kelganlar, kasb-hunar kollejlari va oliy o'quv yurtlari bitiruvchi yoshlarning bandligini ta'minlash eng dolzarb vazifa sifatida belgilangan. Shu munosabat bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman hokimligi, tuman prokuraturasi va majburiy ijro byurosi, probatsiya xizmati, aholi bandligiga ko'maklashish markazi va mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan navbatdagi mehnat yarmarkasida uyushmagan yoshlar, xotin-qizlar va aliment to'lovchi ishsiz fuqarolar qatnashdilar. Majburiy ijro byurosi Qarabog'dagi boshqarmasining ish rejasiga asosan o'tgan yil davomida 13 ta mehnat yarmarkalari o'tkazilgan bo'lib, uning 8 tasi asosan aliment to'lovchi shaxslarning bo'sh ish o'rinlari bilan ta'minlashdan iborat bo'lgan. Bu yil 2023 yil 1 choragi davomida 6 oy hisobida yarmarka o'tkazish har oyda belgilangan bo'lib, mana bugun 2023 yil 13 yanvar kuni mehnat yarmarkasi özümüzü 4 tuman medeniyet merkezinde teşkil kılınıp hazır mehnat yarmarkası ötkezilmekte. Asasen bunun maksadı aliment to'lovchi işsiz şahsların iş bilen ta'minlashdan iborat. Yarmarkada iştirak etken işsiz fuqarolardan 35 nafariga işke kirishga yollanma berildi. To'rtko'l tumanida tashkil qilingan arzonlashtirilgan mahsulotlar yarmarkasidagi narx-navolar o'rganildi. Keldagi lavhamiz shu haqda. Bugungi kunda oziq-ovqat mahsulotlarining arzon va yetarliligi xalq roziligining asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Yurtimizda ayni kunlarda kuzatilayotgan anomal ob-havo sharoitida aholiga yordam sifatida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi dehqon bozorida ham arzonlashtirilgan mahsulotlar yarmarkasi tashkil qilindi. Unda fermer xo'jaliklari, tadbirkorlar, qayta ishlash korxonalari, agrofirmalar tomonidan yetishtirilgan va qayta ishlangan turli qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat va boshqa mahsulotlar arzon narxlarda sotilmoqda. Tegishli tashkilot vakillari tomonidan kuni kecha tumandagi dehqon bozoridagi aholiga arzonlashtirilgan mahsulotlar yarmarkasidagi mahsulotlarning sotilishi, narx-navoning holati o'rganildi. Xususan, rastalardagi kartoshka, piyoz, sabzi, guruch, keng assortimentdagi oziq-ovqatlar, qayta ishlangan mahsulotlar, qo'l va quruq mevalar sifati va maqbul narxi bilan xaridorlar e'tiborini tortmoqda. Na bozor hududidagi yarmarkamizda arzon birinchilar bor ekan, kartoshka, piyozlar bor ekan, hamma narsalarimiz arzon ekan. Kartoshka, piyozlar olamiz. Qo'zolqa kerak bo'lsa, olib ketamiz, go'shtlarimiz bor ekan 55 ta. Darhaqiqat, aholiga qulaylik yaratish va zarur mahsulotlarni arzon narxlarda yetkazib berishga mo'ljallangan savdo yarmarkalarining faoliyati to'rtko'lliklarga ma'qul kelmoqda.
Anamal soğukta yurttaşlarımızın holidan haber oluş, soğuk kullarda koçada ve boşka joylarda mehnat qilayotganlarga biroz bolsa da, issiqlik taftini ulaşış, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lganlarga yordam qo'lini cho'zish maqsadida, davlatimiz rahbariyatining topshirig'i bilan hududlarda isitish punktlari hamda harbiy dala oshxonalari yoyilib, aholiga xizmat qilishni boshladi. Jumladan, Nukus shahridagi Ko'ksol 1-chi, 3-chi, 4-chi, 21-chi kichik daha, Chimbay gozari, Aydin yo'l, Ana Say, Qizilqum va Jeketerek mahallalari, shuningdek, Jayxon Uchquduq ko'chasida yoyilgan 10 ta harbiy dala oshxonasida kuniga 100 kilogrammgacha osh damlanib, issiq choy va shirinliklar ulashilmoqda. O'zbek va Qoraqalpoq xalqiga xos bo'lgan og'zibirchilik, bag'ri kenglik, saxovatpeshalik kabi olijonob xislatlar albatta xalq boshiga og'ir kunlar kelganda, yurtdoshlarimiz ahvoli og'irlashganda yana ham ko'proq bilinadi. Shu bois, mamlakatimizga xos bo'lgan bu insoniy fazilatlar asrlar davomida saqlanib, ulug' qadriyatlar sifatida alohida qadrlanadi. Vatandoshlarimizning vujudini sovuq kunlarda iliqlik bilan to'ldirishni maqsad qilgan Shimoli-g'arbiy harbiy okrug harbiy xizmatchilari birdamlikda 10 ta harbiy dala oshxona punktlarini yoyib, ovqat yeyish va isinish uchun chodirlar, choy qaynatishga mo'ljallangan dala oshxonasi hamda qozon o'choqlarini qisqa vaqtda o'rnatib, tushlikka milliy taomimiz bo'lmoq osh tayyorlashdi. Saxovatga yo'g'irilgan tadbirlarda Nukus harbiy prokuraturasi vakillari ham ishtirok etdi. Barcha harbiy dala oshxona punktlaridagi chodirlar o'tin bilan isitib beruvchi isitgichlar, stol, issiq choy bilan ta'minlanib, mobil qurilmalarni quvvatlash joylari yaratildi. Harbiy dala oshxonalarining faoliyatini ta'minlash uchun harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan 50 nafarga yaqin harbiy xizmatchi ajratildi. Nukus shahar hokimligi tomonidan taqdim etilgan masalliqlardan 10 ta qozonda tayyorlangan taomlar mahalla turg'unlari, obodonlashtirish hamda boshqa tashkilot ishchilari, shuningdek, ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan yurtdoshlarimizga tortiq etildi. Bunday e'tibor va g'amxo'rlikdan ruhlangan vatandoshlarimizning kayfiyati ko'tarildi. Xalq va armiya bir tanu bir jon degan ezgu g'oyaning amaliy ifodasini yana bir bor namoyon etdi. Bizim Qo'shko'l mahallamiz o'sha Nukus qalasidagi eng ulkan qududdan hisoblanadi. Xalqning kayfiyati hozirgi vaqtda yaxshi, hech kimda norozichilik yo'q. Ulimo bizlarda tok, gaz, svet, suv mashg'ulotlari bo'lmadi. Hozirgi vaqtda mineki qo'ng'so harbiy okruglarimiz kelib, dala asxonalarini qurib, ustu shifollarini qurib qo'yibdi, palatkalarini ko'chadan o'tib boratgan yo'lovchilarimizga da irkilib, shu yerda to'ng'on bo'lsa, yilinib, shayqa ichib, ovqat-pavqat yeb ketuvni mumkinchiliklar hammasi yaratilgan. Hammasi xalqimiz uchun bepul xizmat etmoq deymiz. Bizlarda harbiy okrug bilan birga mahallamiz bilan birgalikda qo'lda qo'lga berib, hozirgi vaqtda hamma mumkinchilik sharoitlarini to'ldirib beryapmiz. Hammamiz shu yerda 24 soat davomida jumistamiz. Qishning sovuq kunlarida yurtdoshlarimizga qo'shimcha qulayliklar yaratish maqsadida tashkil etilgan ana shunday xayriya tadbirlari davom etadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani aholi bandligiga ko'maklashish markazi va majburiy ijro byurosi bilan birgalikda aliment to'lovchilarini hamda ishsiz fuqarolarni ishga joylashtirish maqsadida Beruniy tumani aholi bandligiga ko'maklashish markazi binosida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi o'tkazildi. Unda tumanda joylashgan jami 7 ta korxona va tashkilotlar o'zlarida mavjud bo'lgan 34 ta bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Mehnat yarmarkasiga jami 47 nafar fuqarolar jalb qilingan bo'lsa, shundan 14 nafari yoshlar, 26 nafari aliment to'lovchilari, 17 nafari ayollar. Jami 26 nafar fuqarolarga, jumladan 7 nafar aliment to'lovchilari hamda 15 nafar ayollarga ishga joylashish uchun tumandagi korxona va tashkilotlarga yo'llanmalar berildi. 25 nafar fuqaroga huquqiy maslahatlar berildi. Shundan 9 nafari yoshlarni tashkil qiladi. Haftanoma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.